Тренировки не всегда приносят удовольствие, зато всегда приносят результаты. Vay dedi. Bu yurishingda kim ishonadi? Sen mashinaga chiqib ketyapsan yoki piyoda yurgan yo'qsan dedi. Isbotim bor. Men ham piyoda ketyapman deb videolarimni ko'rsatdim. Shuni telefonda ko'rdida patpichini ko'rib 2 million patpichigim bormi dedi. Shuni ham ki mashina narsalarni pulini berdim. Pulini ham qaytib berdi do'stlar. Menga obuna bo'lganlarga vashcha xursand bo'lib ketdim. O'z vatanimda yurgan deb bo'ldim. Boshqa odam, chet ellik odam menga yaxshilik qilyapti. Shu ornomi, shu patpiska uchun. Sizlar patpiskani yomon narsa deb bilasizlarmi bilmadim. Ko'pchilik aytayapti-ku, bu video olmasdan bor, aktiv uchun borman, u bu deb. Ben aktiv uchun borgan yo'qman. Boshida bunday narsa bo'lgan. Sizlar bitta bola menga aytgan, shunaqa tavsiya bergan. Yo'q, men qo'limdan kelmaydi deganimda hamma erkakmi siz bajaring degan. Masalan, sizga kimdir hozir oyiga chiqing desa, tasavvur qila olasizmi? Oyiga hech qachon chiqa olmayman edi. Xuddi menga shunaqa Makka Madinaga piyoda boring degan. Men tasavvurimga sig'magan, keyin yurganimda hamma bajaring erkakmisiz degan. Shart chiqdim keyin do'stlar yo'lga. Xudoning o'zi meni o'z yo'lida yurgizyapti meni. Baraka beryapti do'stlar. Mana hech kim yillab to'planmagan patpichchini menga 2 oyda berib qo'yapti do'stlar. Men Xudo xohlasa borib yetib borsam, payg'ambarimizning qabrlariga borib hamma nomidan salomlar aytaman. Ka'bani ushlab butun O'zbekiston musulmonlar nomidan salomlar aytaman. Keyin o'sha negativ bo'lgan insonlar uyalib qoladi. Xudo xohlasa oxirgacha harakat qilaman, qaytish yo'q. Menga obuna bo'lganlarga kattagon rahmat. Xudo xohlasa borib hammalaring nomlaringni duo qilaman. Sizlar obuna bo'lyapsizlar, men ham obuna bo'lyapman. Hech kimni dilini ortish harakat qilganim yo'q men do'stlar, tushuninglar.